tarixda mirzo ulug'bek ismli insondan ko'ra ilmliroq kishini topish qiyin bo'lsa kerak amir temurning nabirasi mirzo shohruhning o'g'li muhammad tarag'ay mirzo 1394 yilning mart oyida sultoniya shahrida tug'ilgan bu paytda sohibqion temur eron va yaqin sharqqa harbiy yurish qilayotgan edi u o'z odatiga ko'ra harbiy yurishlari chog'ida saroy ahlini ham o'zi bilan olib ketardi. ketarditemuriylar saroyi an'anasiga ko'ra barcha bolalar amir temurning xotini elda bibixonim nomi bilan mashhur bo'lgan saroy mulk xonim qo'lida tarbiyalanardi bobo meros buyuk harbiy yurishlar qilish g'oyasi o'sha davrlar uchun xos edi shuning uchun samarqandda amir temur saroyida tarbiyalanayotgan ulug'bek tengqurlari uzoq yurishga tayyorgarlik ko'rar edilar ular har kuni urush o'yinlari uyushtirar edilar kamondan o'q otish va nayza uloqtirish bilan shug'ullanardilar ulug'bekka bular bilan shug'ullanish unchalik yoqmasdi shahzoda yosh chog'idayoq o'zini o'tkir zehni bilan qobiliyatli bo'lgan barcha temuriylardan ajralib turardi shuning uchun ham uni erkalab ulug'bek ya'ni buyuk bek deb chaqirishardi xonadondagi bu, bu ism tezda barcha tan olgan ismga aylandi va muhammad tarag'ay haqiqatdan ham ulug' bo'ldi u ko'proq olimlar va shoirlar suhbatidan bahramand bo'lishga intilardi u paytlarda samarqandda hunarmandlar me'morlar va rassomlar ko'p to'plangan edi yosh shahzoda ular iqtidoridan va ijodidan to'lqinlanardi ulug'bekda esa yulduzlar sirini ochishdek ulug' orzu yashardi ular samarqandning tungi osmonini to'liq qoplagan edi ulug'bekka bu yulduzlar koinotning barcha joylaridan atayin samarqand ustida to'plangandek tuyulardi ayrimlari yarqirab tursa ayrimlari orqasidan iz qoldirib uchib yurar va samoga singib ketardi 10 yoshida mirzo ulug'bek Nahr hukmdori bo'ladi endi u davlatni boshqarish bilan bo'lib fan bilan izlanishlar bilan shug'ullanishdan yiroqlashadigandek edi lekin u olimlar davrasida bo'lishni kanda qilmadi mashhur shoir orif Orazi yosh ulug'bekda adabiyotga va tilga nisbatan mehr uyg'otdi mashhur olim qozizoda rumiy unda matematika va astronomiyaga alohida muhabbat uyg'otdi mirzo ulug'bek hukmronligi davrida davlatda tinchlik va osoyishtalik hukm surdi xalq farovonligi ta'minlandi bu davr fan va san'atning jadal taraqqi etgan yillari bo'ldi ulug'bek davrida samarqand aniq fanlar rivoji markaziga aylandi matematika va astronomiya fanlari dahosiga aylangan yosh hukmdor birgalikda faoliyat olib borish uchun zamonaning yetuk olimlari g'iyosiddin jamshid al koshi shamsiddin muhammad havafiy va moyiddin kashaniylarni chaqiradi yaqin maslakdoshlari va ustozlari qozizoda rumiy va mavlono ahmadlar va izdoshi ali qushchilar bilan birgalikda samarqandda astronomiya akademiyasini tashkil etadilar bu akademiyada bajarilgan ilmiy ishlar va olingan natijalar butun dunyoni lol qoldirgan bir ming to'rt yuz yigirmanchi yilda samarqandning registon deb nom olgan maydonida madrasa qurildi hozir u ulug'bek madrasasi nomi bilan mashhurdir shohi Zinda qabristoni qurilishini tugatish ham uning davrida amalga oshgan bu yerda o'rta asrlardagi samarqandning mashhur kishilari yirik sarkardalar va temuriylar sulolasi namoyondalari dafn etilgan samarqand shahri biqinida yosh hukmdor hashamatli bog'u maydon saroyiga asos soladi amir temur tug'ilgan yurtida shahri sabzda ulug'bek buyrug'iga ko'ra masjid quriladi machit tomidagi moviy gumbaz hisobiga bu masjid ko'p gumbaz deb atalgan bilim olishga alohida e'tibor bergani uchun u buxoroda va g'ijduvonda madrasalar qurdiradi ulug'bek doimo hunarmandlar ustalar rassomlar olimlar va shoirlarga rahnamolik qilgan ulug'bek davrida samarqandda sharqning mashhur olimlari matematiklar va astronomlar faylasuflar va tarixchilar shoirlar va musiqachilar yashaganlar samarqand yaqinida obirahmad arig'i bo'yidagi naqshi jahonda uning buyrug'i va bevosita rahbarligida osmondagi yulduzlarni o'rganish uchun betakror inshoat rasadxona binosi quriladi inshootning balandligi o'ttiz metr bo'lgan u ko'rkam sopol plitkalar bilan bezatilgan edi bu rasadxona astronomiyaning taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shdi u yerda quyosh oy va boshqa planetalar hamda yulduzlar kuzatilgan ko'plab yulduzlarning samodagi o'rni aniqlangan va yulduzlar jadvali asari yaratilgan jadval o'zining katta aniqlikka egaligi bilan ajralib turgan va butun dunyo undan asrlar osha foydalangan ulug'bek va uning akademiyasi g'arbiy yevropada qanchalik mashhur bo'lganligini chex astronomining <imitation> asariga bitilgan gravyuradan ham bilish mumkin unda ulug'bek g'arbning buyuk olimlari bilan bir qatorda ular yonida esa samo xudosi tasvirlangan hozirgi kundagi ma'lumotlarga ko'ra ulug'bek <glo> jadvalining 100 ga yaqin forsiy nusxasi va 15 dan ortiq arabiy nusxasi mavjud o'rta asrlarda yozilgan hech bir astronomik yoki matematik asar bunchalik ommaviy va keng ma'lum emas qanday qilib yosh hukmdor fan va san'atning bunday yuqori cho'qqisini egallab o'z ismi va sulolasini jahonga mashhur qila olgan hokimiyat tepasiga kelganining to'qqizinchi yilida ya'ni bir ming to'rt yuz yigirmanchi yilda ulug'bek samarqandda birinchi universitetni ochadi unda o'zi va uning hamfikrlari ham ma'ruzalar o'qishgan uning tashabbusi bilan samarqandda buxoroda va g'ijduvonda madrasalar quriladi ulug'bek ilm o'rganishga alohida e'tibor berardi buxorodagi o'zi qurdirgan madrasa darvozasiga bilim olish har bir musulmon ayol va erkakning burchidir degan so'zlarni o'yib yozdiradi 40 yillik podsholik davrida ulug'bek samarqand va buxoroni obodonlashtirgan salovatli va hashamatli binolar bunyod etgan bularni qurish uchun butun jahondan kishilar yurtimizga kelishadi va ajdodlarimizning buyuk ijodiga qo'l va aql bilan yaratilgan mo'jizaga tasannolar o'qishadi mirzo ulug'bek buyrug'iga ko'ra qurilgan barcha inshootlar universitetlar xonalar kanallar va yo'llar ezgulikka xizmat qilgan ulug'bek o'zi atrofida e ijodkorlik va yaratuvchilik muhitini vujudga keltira ki olgan uning bu ishlarini eron va turon hukmdori bo'lgan otasi shohruh mirzo doimo qo'llab quvvatlagan otasining kuchi va obro'si farzandini sevishi va tushuna olishi ulug'bekka o'zi orzu qilgandek davlat qurishiga imkon yaratadi ulug'bek 55 yoshga to'ldi johil odamlar uni islom dini qoidalarini buzganlikda ayblay boshladilar va muqaddas makka shahriga hajga borishi lozimligini talab qildilar u hajga ketayotganida yo'lda sotqinlarcha o'ldiriladi qotil orqasida turgan paytda u nima haqida o'yladi ekan taxt va do'stlarining hojinligi haqidami yoki rasadxonadagi tugallanmay qolgan ishi haqidami qo'lyozmalarni saqlash uchun joy qurilishi haqidami shogirdlari taqdiri haqidami buni hech kim hech qachon bila olmaydi samarqand darvozasi uning ortidan oxirgi marta yopiladi ulug'bek begona qishloqlar va yolg'iz qal'alar yonidan o'tib boradi ahyon ahyon uchrab qolganlar hurmat ila unga yo'l berib ezidan uzoq qarab qolardi insonlar ham yulduzlarga o'xshash ular orasida o'zining ilmi va yaxshi ishlari bilan butun kurra zaminni nurga yorug'likka to'ldiradiganlari ham bor ulug'bek shunday charog'on yulduzlar sirasiga kiradi